İnsonning eng katta boyligi bu uning salomatligidir. Hududlarda onkologik kasalliklarni davolash muassasalari faoliyati samaradorligini oshirish, xalqimiz orasida bu turdagi kasalliklarni kamaytirish va ularning profilaktikasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Navbatdagi lavhamizda Samarqand viloyatida onkologik kasalliklarni davolash samaradorligini oshirish yo'lidagi yangilanishlar xususida so'z boradi. Samarqand viloyati aholisiga bugungi kunda 175 o'ringa mo'ljallangan respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filiali, shahar va tumanlar tibbiyot birlashmalari qoshida esa 19 ta onkoxonalar, 26 ta ko'rikxonalar tomonidan onkologik xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Aholiga onkologik yordam ko'rsatish sifatini oshirish maqsadida filialda 40 o'ringa mo'ljallangan onkologik kasalliklar strukturasida sut bezi va bachadon o'sma kasalliklarini davolashga ixtisoslashtirilgan reproduktiv tizim o'sma kasalliklari bo'limi tashkil qilindi. Filial bo'limlariga zamonaviy tibbiyot apparatlarining o'rnatilishi, kasallikni o'z vaqtida sababları va asoratlari bilan ta'sirchan davolash, ularni profilaktika qilish, boshqa turdosh xastaliklarni keltirib chiqarishining oldini olishda har jihatdan qo'l kelmoqda. Yangi apparatlar kelgunga bo'lgan vaqtda onkologik bemorlarimiz juda tarson bo'lishib, boshqa viloyatlarda Toshkentga poytaxtga borib nur terapiyasini qabul qilardi. Hozirda bemorlarimiz o'zimizda markazimizda nur terapiyasini qabul qilyapti. Kattaqo'rg'onlik Dilfuza Gadoyeva 8 yil avval o'zida onkologik kasallik aniqlanganida tushkunlik girdobiga tushib qolgan edi. Hududlarda ham keng imkoniyatlarni yaratib berilayotgani bugun Dilfuza opadik bemorlarga yangi hayot nafasini baxsh etmoqda. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filiali faoliyatini yanada yaxshilash maqsadida Samarqand shahridagi 3-chi son tug'ruq majmuasining sobiq binosi ham filialga ajratib berildi. Bu esa bemorlarga sifatli tibbiy onkologik xizmatni ko'rsatish tizimini yanada yaxshilash imkonini berdi. Ushbu bino yaqinda ta'mirdan chiqarilib, onkomammologiya bo'limi o'z ishini boshladi. Bo'limda hozirda 20 nafar bemorlarni yotib davolanishi uchun sharoitlar yaratildi. Eng muhimi, sut bezi xavfli va xavfsiz o'sma kasalliklarida bajariladigan 10 dan ortiq murakkab jarrohlik operatsiyalarini bajarish imkoniyati yaratildi. 10-12 turdagi operatsiyalar bajariladi. Birinchisi shu xavfli o'sma kasalliklar bilan kasallangan ayollarda radikal mastektomiya operatsiyasi deyiladi. İkinci operatsiyamız torakodorzalni losku implant. Yani halk tiliga silikon deyiladi. Shunaqa silikon bilan rekonstruksiya qilish operatsiyasi bajariladi. Yana bitta operatsiyalarimiz reduksionni mamoplastika deydi. Oxirgi 3 yil davomida bo'limimizning mutaxassislari mana xorijiy davlatlarga borib o'qib kelish hisobiga, malaka oshirish hisobiga keyin mana shu hozir bizlarga yaratilayotgan tibbiy asbob-uskunalar bu operatsiyalarda yuqori texnologik operatsiyalarni bajarishga asosiy omil hisoblanadi. Kecha operatsiya bo'ldim, bugun yaxshi. Operatsiya xonalari ham zamonaviy, hammasi yaxshi. Nuram kelgan hozir o'zimizga. Mana kimyoterapiya, mana operatsiya xonalari hammasi bor. Sarson bo'lishga hojat yo'q. Hayotga qaytdim. Inson qadri juda yaxshi. Bizlarni qadrlayapti. Prezidentimizga rahmat. Shunchalik bizlarga sharoit yaratib berganiga rahmat sizlarga. Yana bir muhim jihat, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filialida bemorlarga tashxis qo'yishda ilk bor 7 turdagi onkomarkyorlarni aniqlash tizimi yo'lga qo'yilgani, virusli gepatit tahlillarini o'tkazish amaliyotini joriy etilgani xalqimiz uchun katta imkoniyatlar yaratmoqda. Shuningdek, immunogistokimyo laboratoriyasi tashkil qilindi. Diagnostik laparoskopiya, diagnostik toroskopiya, transtorakal tripan biopsiya kabi murakkab tekshirish usullari hamda operatsiyalar amaliyotga kiritildi. Endilikda qizil o'ngach, o'pka, ko'ks oralig'i, jigar, oshqozon, buyrak o'smalari kasalliklariga shu yerning o'zida tashxis qo'yilib, yuqori texnologiyali operatsiyalarni filialda amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Bu xalqimizga onkologik tibbiy xizmat ko'rsatish sifati va darajasini oshirishga mamlakatimizda inson, jamiyat, davlat degan xalqchil g'oyani amalda izchillik bilan qaror topishiga xizmat qiladi.